Ota onamga qanday sovg'a bersam ekan deb o'ylanib yurgan birodarlarimizga davlatim otam jannatim onam naburoni tavsiya qilamiz. Bismillah. Mana buni qutimizni ko'rishingiz mumkin. Betida Qur'oni Karim tarjimasi hamda Qur'oni Karim kitobi mana tasbihlari, joy namozlari, hamma narsasi mukammal berilgan, Zamzam suvlari, joy namozlari ham qabilgan, juda ham sifatli. Mana jannatim onam hamda davlatim otam yozuvlari, yozuvlari ham bor. Sizlar agar chet elda bo'lsanglar, inshaalloh bepul yetkazib beramiz. Bularimizda shunaqa kojinli variantlari hamda mana har xil ranglardan ham bor. O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab inshaalloh yetkazib beramiz. Har bir insonning ehtiyoji bor. Yerga bog'liq ehtiyoji bor, samoga bog'liq ehtiyoji bor. Inson ikkita narsadan iborat. Ruh va jasad. Jasad yerdan chiqdi, demakki uni ehtiyojlari ham yerdan bo'ladi. Jasad uchun kerak bo'lgan narsa yerda bor. Meva, cheva, oziq-ovqat, havo, suv va hokazolar. Endi ruhi u yuqoridan keldi. Endi uni oziq-ovqati ham yuqoridan bo'ladi. Demak, oliy ehtiyojlari bor va quyi ehtiyojlari bor. Farishta shahvatsiz aqldan tarkib topdi. Hayvon aqlsiz shahvatdan tarkib topdi. Endi odam bolasi ham aqldan ham shahvatdan tarkib topdi. Agar mana shu inson uni shahvati aqlidan ustun keladigan bo'lsa, shahvati aqlidan ustun keladigan bo'lsa, hayvonlardan ham past darajaga tushib ketadi. Agar aqli ustun kelsa shahvatidan, malaikalardan ham oliy martabada bo'ladi. Kecha yangiliklarda Avstraliyada bir nima bo'ldi, bayram bo'ldi. Nima xursandchilik desa, однополый brakka ruxsat berdi qonunan. Xalqni 65% qo'llabdi. Bir jinsdagi odamlarda turmush qurishligi qonun bilan nima qilindi, quvvatlantirib berildi. Xursand yurishdi. Xursand. Bularning shahvatlari aqllardan ustun keldi. Yana qaytaramiz. Agar insonning shahvati jasadining ehtiyojlari shahvati aqlidan ustun keladigan bo'lsa, hayvondan past darajaga tushib ketadi. Mana iymon keltirganlar. Iymoni, aqli shahvatidan ustun bo'lgan kimsalar. Bular kimlar? Astagfirullah. Innallazina amanu va amilussolihati ulaika hum khoyrul bariya. Albatta iymon keltirgan va yaxshi amallar qilgan zotlar ana o'shalar yaralmış jonzotlarning eng yaxshisidir. Iymon keltirgan, yaxshi amal qilganlar Alloh taolo yaratgan mahluqotlarning eng yaxshilari deb aytiladi. Va sahhara lakum ma fis samawati va ma fil ardi jami'an minhu. Ilm talab qilishlik har bir musulmonga farzi ayindir. Demak, Alloh taolo nozil qilgan birinchi surasida, birinchi oyatida, hatto birinchi kalimasida siz bilan bizni o'qishlikka, ilmga buyurdi. Endi savol. Qaysi ilmga buyurdi? Ilmni turi ko'p. Iqro bismi robbika. Robbingni ismi bilan o'qi dedi Alloh taolo. Ya'ni Robbingni senga tanitadigan ilmni o'qi. Ha, qolgan ilmlar ham ilm, fizika, matematika, asl hammasi ilm. Lekin birinchi o'qilish kerak bo'lgan ilm Robbimizni bizga tanitadigan ilm bo'lishi kerak. Kishini Robbisiga yetaklamagan ilm birodarlar ilm emas. Kishini Robbisiga tomon yetalab bormagan ilm ilm emas. Uni taotiga boshlagan, unga yaqin bo'lishga yetaklagan, vujudini sirini bildirgan, dunyoga nima kelganligini tushuntirgan ilm haqiqiy ilm. Chunki birodarlar biz aytgan mana shu oxiratni, iymonni, jannat, dozaxni, Allohni bizga tanitmagan ilm bizda bo'lsin. Ya'ni Allohni tanitmaydigan ilmdan 10 ta diplomimiz bo'lsin, o'lganimizda ilmlarning bittasi bizga foydasi tegmaydi. Yer debetida qoladi diplomlar, unvonlar, unimalar, pochtachining grammatalar. Haqiqiy ilm nima? Allohni bizga tanitgan ilm. Mana Alloh taolo o'qi dedi. Lekin nimani ekanligini aytmadi. Nimani o'qishimizni aytmadi. O'qi, ammo o'qilishi lozim bo'lgan narsa mahzuf. Nimani o'qishni Alloh taolo bu oyatda aytmadi. Endi maf'ul mahzuf bo'lsa, fe'l mutloq bo'ladi. O'qi, hamma yoqda o'qi. Koinotni o'qi. Koinotni o'qi, qara, fikr qil, Allohni tanitadi. Chunki koinot jim turgan Qur'on. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hayotini o'qi,
بس او تریک قرآن ilm talab qil. Agar inson ilm talab qilmasa, uni insoniyligi yuzaga chiqmaydi. Chunki dunyoda istasak ham ilm kerak, oxiratda istasak ham ilm kerak. Ikkalasini qo'shib istasak ham nima kerak? Ilm kerak. Ilmning xususiyati shunaqa ekanki, ilmga hamma yo'g'ingizni bersangiz, butun borlig'ingizni. Ilm sizga o'zidan ozgina bir narsani beradi. Agar hayotingizdan ozgina bir narsani bersangiz, ilm sizga hech narsasini bermaydi. Iqro bismi robbikallazi xalaq. Ilmning iymonga bog'liqligi. Mana Alloh taolo o'qi degan ilmni bir necha qismlarga bo'lamiz. O'qi bu qiroat. Birinchi qiroat, birinchi o'qishlik bu vahs va iymon qiroati deb atasak bo'ladi. Birinchi o'qishni o'qishki, vahs qilamiz, istaymiz va Allohni taniganimizdan keyin iymon keltiramiz. Vahs va iymon keltirishlik qiroat. Aytiladiki, hamma hushyor odam ham oqil emas. Hamma hushyor odam ham oqil emas. Bir odam aql hushi joyida nozik narsalarni tushunadi. Biron bir sohada, nodir sohada mutaxassis bo'lib yetishadi. Uni mana shu o'rgangan ilmi katta daromad keltiradi. Bu kishi hushyor inson deyiladi. Hali oqil emas. Lekin uni o'rgangan mana shu ilmi unga Allohni tanitmasa, oxiratni tanitmasa, bu odamda oqil deb bo'lmaydi. Oqil Allohni tanigan inson, oqil Allohga muhabbat qo'ygan inson. Muhabbatimiz qanchalar bo'lsa, aqlimiz shunchalar pishib yetilibdi. Payg'ambarimiz aytganlar, Allohga muhabbatni qattiqroqilar, aqli rojihroqilar, ya'ni aqli pishganroqilar. Shuning uchun duoda aytiladi, "Ey Robbim, seni topgan banda nimani yo'qotdi? Seni yo'qotgan banda nimani topdi? Agar Alloh sen bilan birga bo'lsa, senga kim kuch yetadi?" Agar Alloh senga qarshi bo'lsa, kimni senga foydasi tegadi? Ey odam bolasi, deyapti Alloh taolo, meni izla topasan. Agar meni topsang, hamma narsani topding. Agar meni yo'qotsang, hamma narsani yo'qotding.